Assalomu alaykum aziz aka-ukalar, jigarlar, xush kelibsizlar kanalimizga. Sizlar bilan men Sirojiddin, sizlar Ayomiddin TV kanalini kuzatyapsizlar. Aziz ukalar, bugun sizlarga yana bitta arzongina mashina cho'ntak bob, ya'ni Lada Priora. Yili 2011, motor 1.8, benzini xoli, простой motorda. Цвет i oppoqani ko'ryapsizlar, молодежный состояние da. Самое главное narxi. Mana shu narxni aytdiki, egasi aka 30 mingga qo'ying dedi. Men aytdim, quloq soling, agar sotayotgan bo'lsangiz, kelishtirib narx qiling. Olgan odam ham bir maza qilmasin davringizda. Qanchaga? 25 mingga qo'ydik. Faqat dokumenti yo'q. Shunda ham dokumentiga o'tib beradi. Xohlasa 25 dan berasiz, sizga dokument qilib beradi 1 yillik. Problema yo'q. Yo'q desangiz dokumentiga o'tib beradi, o'zingiz shuni olasiz, minasiz, ketasiz, olib borib dokument qilasizmi, nima qilsangiz qilasiz. Xullas kalom aziz ukalar, moshinning adresi Noy Shartuz, Jamoat Xudonazar Xolmatov, Dehayi Xokak, Parsiz mahallasidan jigarlarimiz moshin Lada Priora. Ya'ni bilasizlar, российский moshin, bu juda Rossiyada популярный, молодежный, bilasizlar, oldini ko'tarib, tagini, orqasini tushirib, xullas kalom o'zi yoshlar biladi buni. Xo'p, shu tarzda aziz ukalar, bir soat aytib o'tib ketaman. Kimga agar reklama kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimni shaxsiy nomerim 902 20 15 00 WhatsApp bor, tepada turgan nomer. Meni nomerim bo'ladi, pastdagi nomer moshinni egasi nomeri bo'ladi. WhatsApp ham bo'ladi aziz ukalar, bemalol telefon qilasizlar, kimga qanaqa вопрос i bo'lsa. Bunda biz ketdik, moshinni полный обзор larni sizlar tanishib o'tamiz aziz ukalar. Xo'p, aziz ukalar, mana Lada Priora mana ko'ryapsizlar. Состояние si чётким состояние da turibdi hozir. Faqat yuvilmagan moshin. Ha, o'zimizda chong bo'lyapti, boshqa bo'lyapti. Moshin yuvilmagan. Buni orqasi. Nomerni qarang. Nomerni ko'ryapsizlarmi? Faqat 0. Kni bitta K bo'lsa ham zoda chiroyli turibdi. Faqat 0. Подряд 0 aziz ukalar. Lada Priora 2011, motor 1.8, простой benzin xoli aziz ukalar. Kimga agar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana tagdagi nomerlarga telefon qilasizlar. Hay balonlari 50 ga 50 bo'lib qolgan balonlar, hay balon qo'yishingiz mumkin. Kimni olsa yangi balon qo'yadi. Xo'p, mana o'zingiz ko'ryapsizlar. Hozir ichki salonlarni bir ko'rsatamiz. Hamma kirishi tarafidan ko'raylik. Kirishlari yaxshi. Mashina zavodi bo'ladi. На ходу. Faqat olasiz, minasiz, tamom. Mashina hay yuvilmaganda chong bo'lib yotibdi. Chunki deganda bizda juda погода buzuq edi, chong bo'lib, yomg'ir bo'lib yotibdi. Shuning uchun azizlar to'g'ri tushunasizlar. Oldi. Электропакет, регулировка зеркала, xo'p, механик коробка, magnitofon. Короче, qancha yurgan ekan bu? Raytni ko'ramiz hozir. 256, 226 ming yurgan aziz ukalar. 2026 ҳазор гаштагай. Ки агар маъқулай, нархи мошин 25 ҳазор бо муомила ҳаст. 1.8 мотор, 2011 соли, соли барори мошин. Лада Приора, бародарони азиз. Ина худтон дидаед, номеро подарка. Номерош подарка, бародарон. Ха мошин мошинча. Ха молодежный, хай одам мегира, хай кам қадар расход мекунем. Расход чӣ дорад? Расход хай бало мало мемонем. Дига ҳамин спортивный гулистуло қатӣ, бародарон. Мошин зӯрай. Номер телефон тагва мемонем. WhatsApp дора. Занг бизанед, ки маъқулай. Биёен, адрес Нои Шаҳртуз, Ҷамоат Худоназар Холматов, деҳаи Хокак, яъне Парсес. Саломат бошед, бародарон.